Navoiy viloyatining Xatirchi tumani Paraxun mahallasida istiqomat qiluvchi mana bu shaxs 35 yoshdan oshsa-da tayinli bir ishning etagini tutmay, o'z hovlisida giyohvand modda ekip parvarishlab, shu yo'l bilan ro'zg'or tebratishni rejalashtirdi. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda uning bu qilmishi oshkor bo'ldi. 2019 yil mart oylarining o'rtalarida 9 tur nasha ikkovda sog'ligi bo'lmaganligi uchun ichki ishlar xodimlari kelibdagi uyim tekshirib ko'rib 9 tur nasha yo'qman borligini aniqlab olib ketishdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Tezkor tadbirda Xatirchi tumanining Navbahor mahallasida yashovchi fuqaro ham o'z tomorqasida tarkibida giyohvand modda bo'lgan kanopli o'simligini ekib parvarishlayotgani aniqlandi va tegishli tartibda mazkur ish yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mahallada o'tkazilgan sayyor sudda ushbu holatning kelib chiqish sabablari va oqibatlari muhokama qilindi. Nechta tup urib qaradi? Nechta edi, moddasi edi. Giyohvandlik vositasi qonunga xilof ekanligini bilardingiz. Jinoyatga jazo muqarrar. Insonni ham jismonan ham ma'nan yo'qlikka yetaklovchi. Jinoyatlarning ko'payishiga, oilalar buzilishi va go'daklar yetim qolishiga, eng yomoni nogiron chaqaloqlar dunyoga kelishiga sabab bo'luvchi giyohvand moddani o'stirgan bu kimsalar ham qilmishiga yarasha jazosini oladi albatta. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlari.